Assalomu alaykum. Siz texnologik va gadjetsimon kanalidasiz. Redmi 7A Redmi kompaniyasining ultra budjet smartfoni. 15 kundan ko'proq vaqt ishlatish tajribasi asosida video tayyorladik. Marhamat, bemalol joylashib tomosha qiling. Smartfon bo'lsa $100 atrofida bo'lsa, katta akkumulyatorga ega bo'lsa, tashqi o'lchami kattaman su ekran iPhone 5 SE'dan kattaroq bo'lsa. Bo'sh vaqtda o'yin o'ynash, internetda o'tirish va albatta alo-aloga 1-2 kun bemalol ishlatsa bo'ladigan smartfon kerak deganlar, aynan ushbu obzorimiz siz xohlagan smartfon haqida bo'ladi. Albatta ideal smartfon bo'lmaydi, hammasini nimadir kamchiligi bor. Lekin ishlatganingizda smartfon plus tomoni minus tomonidan ko'ra ko'proq bo'lishi kerak. Redmi 4X va Redmi 6 egalari smartfonlarini yangilamoqchi bo'lsa, aynan siz xohlagan smartfon Redmi 7A bo'lishi mumkin. Redmi 4X, Redmi 6A va Redmi 7A larni qisqacha texnik farqini ekraningizda ko'rib turibsiz. Qo'lingizdagi smartfon 3.32 GB versiyasi. O'zbekistonda va umuman global versiyasi 2.16 va 2.32 GB xotira versiyalarida sotiladi. Global versiyasida nimagadir 3.32 GB chiqarilmagani juda qiziq. Mani qo'limdagi bu Xitoy versiyasi shunga 3 GB operativ xotira bilan mujassam etilgan. Hozir operativ xotira qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi o'zingiz bilasizlar. Smartfondan talab etiladigan narsa borgan sari ko'payib bormoqda. Telefon qil, messenger, ijtimoiy tarmoq, rasmga ol, tarjima qil, pul to'la, taksi chaqir, brauzerda ma'lumot qidir, video ko'rish, o'yin o'ynash. Lekin Redmi 7A smartfoni ko'p narsa kutishi o'zi xato. Redmi 7A bu Redmi Note 7 va Redmi 7 smartfonlari davomchisi emas. Balki u Redmi seriyasidagi ultra arzon smartfonlar seriyasi Redmi 4A, 5A, 6A smartfonlarining davomchisidir. Demak, smartfon tashqi o'lchamlari: uzunligi 146.3 mm, eni 70.41 mm, qalinligi esa 955 mm. Do'mboqqina smartfon desak ham bo'ladi. Og'irligi 165 g. Qo'lda juda qulay, hamda cho'ntakda ham sezilmas darajada qulay joylashadi. Korpus butunlay matovi plastikdan va u shisha va glansovi plastikdan yaxshi. Yaqinda ushbu smartfon sochilgan videosini ko'rdim. Smartfon asosiy ichki ramkasi haqiqatdan ham qalingina metaldan yasalgan ekan. Так что bu smartfon aynan student va o'quvchilar uchun juda bir bos smartfondir. Ultra arzon smartfon bo'lgani uchunmi yoki korpus o'zi plastikdan bo'lgani uchunmi komplektda chexol yo'q. Qo'limdagi qora ranglisi, yana ko'k rangli versiyasi ham bor. Hozir Redmi 4X bilan tashqi o'lchamlarini vizual solishtirib ko'ramiz. Redmi 7A sal uzunroq ekan, eni va qalinligi pashti bir xil. Redmi 4X orqasi alyumin, tepa va pastki qismlari plastik. Alyumin og'ir udarlarni qabul qilgani mana ko'rinib turibdi. Shu alyumin o'rniga shisha bo'lganda balki chil-chil singan bo'lishi ham mumkin edi. Xo'sh, demak, sistemasi Android 9.0 MIUI'ning 10 abalochkasida, ya'ni Xiaomi'ning o'zini qobig'ida o'rnatilgan. Arzonchi smartfon bo'lsa ham Game Turbo rejimi qo'yilgani yoqdi. Bu rejim birinchi bo'lib K20 va K20 Pro smartfonlarda ishlatilgan edi. Game Turbo haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, K20 smartfonlar haqida obzorimizni video tagida ssilkasini qoldiramiz. Yana bitta narsa, quvvatlash jarayonida mana bunday chiroyli animatsiya ishlatilgani ham qimmat smartfonlar kabi effekt beradi. Bu yana bitta plus. Displeyi 5.45 dyum, piksellar soni 1440x720. Ramkalari tepa va pastdan 9.4 mm, yonlari esa taxminan 207 mm. U ramkasi smartfon nomiga da'vogar emas, lekin bu ramkalari simmetrik bo'lgani uchun ishlatish jarayonida hech qanday diskomfort tug'ilmadi. Display IPS HD+, quyoshda sal yorug'ligi yetmasligi mumkin deb o'ylasangiz xato qilasiz. Xoh quyoshda, xoh soyada o'zini yaxshi tutadi. Hamma narsa bemalol ko'rinadi. Video va suratlar tomosha qilganda qanaqadir piksellar yoki xiraliklar yo'q. Yorug'lik datchigi, ya'ni
quyosh ostida va qorong'ulikda avtomatik displey yorug'ligini kontrol qiladigan datchik pashti bexato ishlaydi. Ma'lumotlar indikatori tepada kamera yonida joylashgan va u juda yaxshi ko'rinadi. Protsessori Qualcomm'ning Snapdragon 439-seriyasidan 2 GHz 8 yadrli video tezlatkich Adreno 505. U kundalik vazifalarni barchasini bajara oladi. Og'ir o'yinlarni misol uchun hozir urfga kirgan PUBG Mobile'da ham eng past grafika sozlamasida bemalol o'ynasa bo'ladi. O'yin nomida qotish va kuchli qizish sezilmadi. Asosiy kamerasi bitta modullik, u ham 12 megapiksel. Sony'ning IMX486 moduli. F2.2 fazaviy avtofokus bor. Full HD 60 kadr soniyada videoga olsa bo'ladi. Asosiy kamerasi kunduzki rasmlarni oilaviy foto uchun sifatli yetarli qilib oladi. Standart videoga olish tashqari 15 sekundlik qisqa video olish va time-lapse, ya'ni qisqagina tezlashgan video olish funksiyasi bor. Rasmga esa 2 rejimda oddiy va pro rejimda olsa bo'ladi. Tunda rasmga olish funksiyasi yo'q, lekin pro rejimi bir xil paytda har doim emas, yaxshi sifatli rasmga ola oladi tunda ham. Faqat rasmni yaqinlashtirsagina detallar tiniq emasligini sezish mumkin. Albatta, tabiat, bolajonlar va baxtli onlar rasmga olishdan tashqari turli hujjatlarni ham saqlab yuradiganlar bor oramizda. Mana foto sifatini spetsial mayda shriftli dokument tanladim. Sifatini ko'rib turibsizlar. Qo'l qaltiramasdan va yorug'lik yetarli bo'lsa, yaxshi natijaga erishish mumkin. Oldi kamerasi 5 megapikselli. Selfiga yaxshi yorug'likda yaxshi rasmga oladi. Bir varakaga flash xotira va ikkita sim karta qo'yish imkoni ham bor. Va albatta, sim karta latogi juda sifatli. Sinib ketish ehtimoli juda past. NFC yo'q, Bluetooth bor, to'ri 2. Quvvatlashga micro USB razyomi orqali amalga oshiriladi. Uy texnikasini boshqarish uchun infraqizil port ham yo'q. To'liq quvvat olishga 2,5 soat ketadi. Bu juda sekin. 3,5 mm'lik mini jack standart naushniklar uchun razyom qolgan. Bu esa 2019-yilda bomba xususiyatlardan biri. Dinamiklari ultra budget smartfon uchun yomon emas. Mana hozir Redmi K20 bilan solishtirib ko'ramiz. Albatta, sub flagmanga Redmi 7A dinamikidagi ovoz balandligi bo'yicha yutqazmoqda, sifati bo'yicha esa plus minus pastli bir xil. Endi esa Samsung A60 bilan solishtirib ko'ramiz. Umuman olganda farqi yo'q, balki 60 dan tiniqroq ham eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Mana eshitib ko'ringlar. Yana bir fishkasi bu FM radio borligi. Naushnikda offline radio eshitishga nima yetsin? Smartfonni qulfdan chiqarish uchun Face Unlock sistemasi bor. Face Unlock qorong'uda sizni ko'rmaydi, chunki unda infraqizil datchik yo'q. Faqat 100 displey yorug'ligi tushsa, smartfonni 100 ga yaqinroq olib kelsangiz ishlaydi. Budget smartfon bo'lgani uchun displey ostida ham korpus orqa tomonida ham barmoq izi skaneri yo'q.
Narxi Xitoyda 2.16 GB versiyasi $73, 2.32 GB xotirali versiyasi $77 va 3.32 GB xotirali versiyasi $85. AliExpressda 2.16 GB versiyasini $77 plus $3 yo'l kirasi bilan $80 olib kelsa bo'ladi. Esingizda bo'lsin, AliExpressdan jo'natilgan smartfonlarga hozirgi paytda qo'shimcha soliq qo'shilishi mumkin tamojnida. Endi o'zimizda sotiladigan narxlari 2.16 GB versiyasi uchun 870 ming so'rashyapti. Bu taxminan $93 bo'ladi. 2.32 GB versiyasi uchun $101, ya'ni 945 ming so'm so'rashyapti. To'g'risini aytsam, 2.16 GB versiyasini olmanglar. 2.32 GB xotirali versiyasi ham yomon emas, lekin agar nerv tolalarini o'lishini xohlamasangiz, unda yana ozginagina $20-$30 qo'shib 3.32 GB versiyasini olishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Plus va minus tomonlari. Plus tomoni narxi $100 atrofida bo'lishi, akkumulyatori 4000 mAh, smartfonning o'zi hajmi ham katta emas, protsessori Snapdragon, kamerasi ham bu narxga yomon emas. Oldin $100lik telefon qanaqa rasmga olishi esingizda bo'lsa, bir yaxshilab eslanglar. 3.5 mm mini jack qolgani ham bu yana bitta katta plus. Ha, aytgancha FM radio qop kesibdi-yu. Endi esa minus tomoni. Bunaqa arzon telefonga kamchilik ham topish sal qiyinroq, lekin 2.16 GB operativ xotira, 2 GB 16 GB doimiy xotirali versiyasini hozirgi paytda olmasligingizni tavsiya qilardim. Umuman noo'rin bir holat. Korpus alyuminiydan qilsa, undan ham zo'r bo'lardi. Barmoq izi skaneri yo'qligi ham katta minus, chunki turli ilovalarni ishlatishda, ayniqsa pul muomalasida juda qulay narsa bu. Umuman olganda, bugungi smartfon tavsifimiz shu bilan nihoyasiga yetdi. Nima deb o'ylaysiz, uni ikkinchi telefon qilib yoki yaqinlaringizga olgan bo'larmidingiz? Albatta, izohlaringizni kommentda yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.